نامونه قرار باشه که چکی نو خواهی که نامونه آلده بارو بله کوبل تردش مثلا کوزف نسبتا گیدید تا بیش آلسه کسی کره Assalomu alaykum. Hafta bu kanalga xush kelibsizlar. Sizlar bilan Rustam va Okel aka-ruchi bugun bahaybat bo'lgan GMC avtomobili bilan xudo xolisa tanishuv qilamiz. Qisqagina obzor va undan keyin bitta tezroq ham qilib ko'ramiz. Tat-tat. Undan oldin ko'ryapsizlar Okel mana old tomondan kelgan ko'rgan. Bu vnidorojnik hisoblanadigan katta bahaybat Amerikaning mashinasi GMC. Hozir otini o'qib olishim kerak. Ota ham mashin qiyin ekan. Nima? Denili. GMC Denili degan mashina 2010-yil akala. Tayyorlanmadi deb o'ylamanglar, tayyorlanganmiz. Buni ko'rdinglar akala. Endi mana buni qaranglar akala. O'zi bu pikap onasini o'zi bu katta bo'lish kerak-da bu. Nima uchun? Bundan adashmasam ikkita kelsa kerak mana bu yo'l. Qara ulug'. Ko'rinyaptimi kamera kattaligi o'zi odamdan. Bu mana yonimizda edi mana bu yerda qara. Jack M3, M4 shunaqami? Jack bu yerda China Motors olamiz akala chunki buni orqasida bizani servisimiz. Ko'rib turgan bo'lsanglar, daje mikroavtobuslar ham buni oldi kichkinalik qilyapti. Oldi tomon juda ham bahaybat bo'lgan avtomobillardan biri GMC, amerikanski brend okeli. Bu mashinaga 0 dan 10 gacha bahona bermasangiz, bu gunoh bo'lib qoladi. Tavba qilmas, astag'firlar, astag'firlar. Unaqa gunoh bo'lmaydi-ku, g'alati bo'lib qoladi okeli. Berish kerak bahona, kommentariya kirib yozasiz, sizning fikringiz bizga muhim. Bu 2010-yilda bo'lgani uchun okeli hozir mana yangisini rasmini ko'ryapsizlar, bu yangichasi restyling, pestyling bo'lganlari. Bu restyling, do restyling. Bu mashinaga ko'rayotgan bo'lsangiz, kraskasini ham o'zi noyob bo'yapti, chunki tepa tomoni qizg'ish, past tomoni qora okeli. Bu qanaqa tsvet deyiladi? Bu narsani ham kommentariyada kirib yozasiz. Nu mashinani yon tomoniga bitta kelsangiz ham okeli yon tomonidan ham katta. Balonni ham ko'ringlar, vashim. Balon necha razmer? Topkanlar bo'lsa pastda kommentariyada kirib yozasizlar. Diskasiga ham o'zi alohida va toza amerikan kelgan okeli bular. Amerika Qo'shma Shtatlarida xuddi shunaqa katta-katta avtomobillarni hamma yaxshi ko'radi. Bu yerda dvigatel ham katta, dvigatelni ochib o'tirish shart emas deb o'ylaymiz. Orqa tomoniga bitta kelamiz. Orqa tomoniga kelganimizdan keyin okeli boshqacha. Orqasidan taxoyiga o'xshaydi salpar. Taxoyiga. Mana plastik ko'rayotgan bo'lsanglar, bu plastik okeli lekin temirni sindirishi mumkin, lekin bu o'zi sinmaydigan plastiklar qo'yilgan okeli. Orqasida xrom ko'p, xrom ko'pligini sababi chunki bu amerikanka deyapmiz. Ya'ni buni xrom eshiklar, eshik ruchkalarini ham hammasi xrom bo'yatibdi. Mana bitta podstavkalari yonadi okeli, mana bunday bitta ochsak. Yo, yonmadi hozir, lekin yonadi okeli. Bu narsani yonib ham ko'rsatib beramiz. Mashinaga mana bunday qilasizlar, xudo xolisa uluq man ko'ryapman mana. Uje g'ira-shira bo'lgan bo'lsa ham, shom payti bo'lib qolgan bo'lsa ham, mana ko'rayotgan bo'lsanglar, okeli juda ham oynam bo'lib turibdi. Mashinamizni vashing ideal chiqqan. Necha baho berasizlar polirovka keramikasini o'ziga? Bu ko'rinish tomonini ko'rdi okeli bu yerda. Bakovlarni gaplashyapmiz, dvigatelni ochib ko'rsatib berish bu narsa hech narsa kerak emas deb o'ylaymiz. Bitta ko'rib olamiz okeli, sizlar uchun bitta narsa qilamiz okeli. Dvigatelni ochamiz okeli. Mana bu dvigatelni ko'rasizlar okeli hozir. Bulat. Katta. Bu yerda juda ham katta bo'lgan V8 dvigateli bor. 320 ta ot kuchi, 454 krutyashi momentga ega bo'lgan dvigatel. Endi bu 320 ta ot kuchi, 454 krutyashi moment ko'p-ku deyapsizlar, lekin mashinadan tonnaji ham 3 tonna 200 kg. Mashinamiz okeli qilingan ishga baho berasizlar, sizlarga ham xuddi shunaqa xizmatli kerak bo'lsa bemalol kelaverasiz. Sedan kuzovdagi avtomobillarga okeli sedan o'sha mana sedan mana Jack Corson mana lift bekul uni lekin xuddi shunaqa sedanga o'xshagan orqa bagaj yo'q avtomobillarga okeli ularga $99. Mana bunaqa katta Lisang bo'ladimi, GMC Tahoe mi farqi yo'q, Trekkermi, Captiva mi ularga $130 okeli bemalol kelaverasiz. Endi bismillah deb bitta ochamiz. Ha. Parokka oyog'imizdan qo'yamiz. Bismillah. Bismillah, bitta o'tiramiz. Rullari ham okeli bu yerda mebelni rul qilingan, chetlari mebelni, o'rtalari mametlari koja okeli. Rullari juda ham chiroyli. Mana svetlarini hammasini yoqib olamiz. Svetni yoqqanimizdan keyin oldi tomon o'rindiqda o'tirasiz. Mana buni oke, padlokotnik bu kambag'allar hovlisi desa ham bo'ladi. 2 sotuvli hovli okeli. Kobaltda siz zeynasizlar pashti teng bo'lgan narsa. Mana kobalt haydim, o'sha kobalt ko'p taqqoslashtiraman. Ko'rib turgan bo'lsangiz, juda ham katta kojini sidenalar o'tirganingizda bemalol o'tirsan, gaz tormoziga bemalol oyog'ingiz tegadi, patologga boshingiz ishlamaydi. Bu yerda faqatgina luk, lukka ham bitta ochamiz, luk ham bunday ochiladi. Luki ham katta okeli. Nu bu mashina uchun kichkina. Bunisi ham mayli, buni endi esa bu mashinada passajir bo'lib bitta o'tirib ko'rish kerak o'zi.
Pasajer o'rindig'iga bismillah deb bitta chiqamiz. Chiqqanimizdan keyin akalar bu yoqda menga o'xshagan odamlardan 4 ta o'tiradi. Ulug'ga o'xshagan odamlardan 5 ta o'tiradi akalar. Agar jay 100 kiloli odam bo'lsa, sizlar 2 ta odam sig'adi. Mana Mametdan endi shunaqa mo'y endi biz bilasizlar, JM kanserligi takov bar tortib ketadi. Demak, Mametdan qaradi. Padlakotnik pastakanniklar xuddi shu joyda joylashgan. Nu lekin tersagingizni qo'ysangiz joy bor ekan akalar. Chunki bu yerda o'rtada padlakotnik o'zi ham katta. Aytib turman, mana men endiga mana shuncha akalar. Yening mana mana shuncha deylik, mana shuncha. 3-chi qatorimizda de yosh bolalar o'tiradigan joy bor, lekin o'tdi yosh bolalar emas, yana bir o'tdi mandakasdan 3 ta sig'adi, ulug'dakasdan 4 ta sig'adi. Normalni 100 kilo olgan odamdan 2 tasi bemalol smel o'tirib ketadi, chunki mana o'tirimizda oxirgacha qo'lim yetib kelmayapti. O'zingizni, mashinangizni Kobil Gentrezda chiqib turib bitta qo'lingizni qiling, oxirgacha pasti apshib ketib qoladi. Bu yerda apshib ketgur, sizning ham oxirgacha yetib olmayapti. Akalar, bu salonni ko'rdi, orqalar deflektorlari bor, kontrolli boshqaruv tizimi ham bor bu yerda. Zaryadka uchun joy, pepelnitsa, mepelnitsa shunga o'xshagan narsalar akalar. Bu narsani gapirib o'tirish shart emas deb o'ylayman. Sizlar hammasi ko'rdingiz, ya'ni shu pechka konteyner uradigan deflektori barri orqasida emas, mana mamnaqa joyida joylashgan akalar, ko'rib turgan bo'lsangiz. Hamdo qilamiz 2010 yilda akalar bu yerda orqaga televizor qo'yib qo'yilgan bo'ldi, chunki orqada xo'jayinlar ketayotgan hamda televizor ko'rib kechki va televizor diametri juda ham kichkina, hozirgi kunda planshetlardan ham kichkina. Hozir endi mashinalar lisanglar to'g'ri chempion bo'lib ketib qoldi bunaqa narsada. Nu mashinani ko'rdi, buni olib turib bitta bosib ko'rish kerak. V8 dvigatel akalar, bitta vixlapni ovozini eshitib ko'rasizlar hozir. Hozir orqa qismiga o'tdik, bu yerda V8 dvigatel bo'lgandan keyin muscle carlar, ya'ni muskulisti avtomobillarning ovozi baland chiqadi. Shuni bitta tekshirib ko'ramiz. Qani aka, bitta zavod qiling. Ketdi. Oh, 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 oh. Taqa ovozni eshitmasdan bitta gaz bosing. Oh, oh. Yana bitta. Yana bitta. Voy, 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 voy. Gap yo, gap yo. V8 ovozi, mana V8. Oh, men oyollarimni ham nimadir qilib tashladi, qarochi. Zo'r akalar. Menga yoqdi, yoqqanda bilasiz, pastga yozinglar. Hozir bitta buni bosamiz akalar, bu vaqtini olib chiqib. Mashina saloniga ham bitta o'tirib oldik, tablosini ko'rib turgan bo'lsangiz. Bu yerda tabloda juda ham ko'p narsalar bor. Bu nimaga, qaysi biri nima uchun javob beradi, buni aytib o'tirish shart emas. Vaqt ham ko'p ketib qoladi. Bu yerda selektori, ya'ni PRNDdagi tushiradigan joyimiz mana xuddi shu joyda joylashgan akalar. Pastda PRNDdagi bitta tushadi. Bu yerda mashinam yana bir marta qaytaradi. 320 ta ot kuchi, 450 tor kurchash moment. Bitta otga 10 kilo vestdan olib ketyapti. 10 kilo vestdan bo'lsa, mashinani 7-7 shu 8 li yurish kerak. Agar adashmasam, 8 yurish kerak. Nu, uni tekshirib ko'ramiz mana. Nega tushdi? Dega tushdi. Tezekin harakatlanib ko'ramiz. Akalar, 0-2 vaqshim katta akalar. Bismillahirrohmanirrohim. Farasi ham oldida, orqasi oldi ham orqasi ham bu LED faralar, nu eskicha. Adashmasam oldiniki ksenion bo'lsa kerak. 0-2 vaqshim akalar, yarki ekan, juda yarki. Ha, bitta surib ko'ramiz ham akalar, bismillah. Voh, bular, qara, ketdi. Tat-tat. 80 nima bo'ldi? Qarochi, akalar nima bo'ldi bu? Oldi ko'tarilayotgan sezon, sen mushuk. Qarochi, akalar bu yerda mashinaning oynasini ochib, qo'llarimni noqib ketsanglar bo'ldi, kak bu yerda furada ketyapsizlar. Bu fura bu, akalar bu. Furada ketyapsizlar, sizlarga hech kim marg'at ham qilmaydi, akalar hech kim sizlardan mana shu yo'l ham so'ramasa kerak, bunaqa mashinada ketayotganda. Bu yerda 4 ta prevod, ya'ni oldi ham, orqasi ham tortadi. Shuning uchun bitta Nexia'ni talashmoqchiman. Ketdi. Anta radar bor ekan-ku, tojin nomerini uradimi, urmaydimi? Ha? Radar bor ekan, akalar radar nomerdan, radar tagidan o'tib ketib qolmiz, akalar. Akalar, mashina bahaybat, buni haydab ketayotganingizda, mana shu furada ketayotganingizda kemasa qilib ketasiz. Mashina yumshoq, chirishchur yumshoq mashina, ya'ni mashinadan bitta ftapka bosganingizda oldi ko'tarilib ketyapti mana. Faqat tarmoz noyi sarpol to'g'irlab olishimiz kerak ekan. Hozir bitta nol soqib ko'ramiz. Menga yurish yoqyapti, lekin vashe sharlatib yuryapti. Ishonasizlarmi? 100 kilometrga sekin ketayotganda 4 litr rasxodni qotadi. 4 litr. 4 litr akalar. 4 litr bu vashim rasxod qilmayapti-ku bu. Lekin gazni bosib qo'ysangiz 43 chiqib ketyapti. Amita rasxod turibdi. Bu lekin gazni bossangiz ko'p-ku, gazni bosmasangiz pashta rasxod ko'rsatmayapti, lekin zo'r. Nu
bilasizmi, bunaqa mashinani O'zbekistonning yo'llarida haydab yursangiz sarpol kattaroq. Balki kattaroq chusi, gabarit chusi qotdi, chunki mashina gabarit nisbatan katta bo'lgani uchun o'zini tutishi qanaqa, masalan, anaqa. Jileyga o'xshab, takoy. Qaylimin deb yurib ketaverdi. O'zini turishi sarpol ham jileyga o'xshab qovotdi. Bu takoy bitta nol so'qmasa, bari bo'lmaydi, oxir buni nol so'qilish kerak ekan bu mashina. Ukala, moment istini. 1, 2, 3. Vooh! Hava yığışını karı bunu bile getti. Davay müzik 100. Vay vahşim. Ne sekund buldu bilmedim. Onu gitti şu 7 latro. 7'den pasra yurdu ya adışmasam. 7'den sarpal pasra. Yok ki bilmiyim. Sen hep korgalı bası pasta kamitarda yazasını. Nuleken yürüyüşü zor okuyla. Yürüyüşü anı. Gazni bosganingizda-chi bo'ladi-ku effektdan orqaga tashlash mana bunaqa. Vooh! Ovozni eshitdik. Vooh! Mash. Do'q qovati yeb qo'yaman mana. Vooh! Gap yo. Gap bo'lishi mumkin emas. Gap bo'lishi mumkin emas. Oqilar bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Prosta gap gapness deydi tojikchasiga. Gapness. Bu Tojikistondan kelgan akamizdan mashinasi, ya'ni Tojikiston Respublikasida yuradigan mashina akalar bular. Bu inson bizaga, ya'ni mashinalarni o'sha yerni bir bor aytamiz, polirovka keramika qildirgan kelganlar. Shu polirovka keramika qildirayotgan paytlardan keyin qilib olib, sizlarga azgincha shu narsani, mashinani ko'rsatsangiz deb bitta yurib ko'rsatib beramiz. Nu, baho berasizlar yana. Men haydagim kelyapti buni. Qo'rqiladi yani. Mamnun qarasi. Oh! Radar bormi deni? Qattadir bo'lishi kerak. O'tib ketdi o'tdan ham. Bos. Ha, bosdi o'tdan. Qarovchi o'kelib biz hozir ikkita radardan o'tdik. Tojikiston nomerini uradimi, urmaydimi bilmaymiz akalar. Radar ishlayotdi, ishlamayapti bilmaymiz. Prosta azartga berilib ketib qoldi akalar. Nima qilamiz akalar? Azartga berilib ketib qoldik. Shuning uchun akalar shu sarpal qattiqroq yurib qo'ydik. Ko'rdinglar, aylanib keldi akalar. Nu, pastga yozasizlar, radar uradimi, urmaydimi zarubejni nomer. Akalar ko'rayotgan bo'lsanglar, mani bo'yim 1.86 bo'lsa ham, bu yerda mani bo'yimdan ham ancha uzun. Mana oldi tomonini ham ko'rasizlar. Bu mashina ichida qaytib ketayotganingizni ham sezilar ekan-da kattaligi. Mana buni qaranglar, ana shunday. 2-2 bo'lsa, eniga ham 2 ekan akalar. Bu mashinani bitta mana ko'ringlar akalar, asishenida xudo xolasa ko'rayotgan bo'lsanglar, oyna bo'lib yonib turibdi. Rangini pastga yozib qoldirasizlar mana mashinada bitta amerikancha yozug'i bor ekan akalar. Mana mashina nimadir deb yozgan, lekin bir ingliskini biladigan insonlar bo'lsa yozib qoldiringlar. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar akalar, bizani duo qilib turgan insonlar uchun akalar, avtobom servis bizani o'zimizni joyimizda. Xudo xolasa shu mashina kelgan 10x polirovka keramika. Bu polirovka keramika akalar, Gentra katta bolalarning mashinasi, har kuni bitta mashinadan bo'ladi akalar. Malibu polirovka keramika, hozir polirovka bo'yotdi, kimchiskasi ham bo'lgan, ichkaridan bitta ochsa mana sal uje Suxoy tumanlari ham bitta chiqib kelyapti, haligacha azgicha chiqyapti. Akalar, shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga o'zimizga telefon qo'yasizlar, xudo xolasa bemalol olib kelasizlar inshaalloh. Mana shu mashinaga necha baho berardingiz, pastda yozib qoldiring.